Sangijumon, ya'ni tebranma tosh. Xatirchining bu mo'jizasidan xabar topmagan kishi, hattoki davlat qolmagan. 280 tonnalik toshni yosh bolakaylar ham qimirlata oladi deyishsa, shubhalanmang, bu bor gap. Bir odam ham qimirlatadi, 10 odam ham qimirlatadi. Bu yerga sayohatchilarimizdan Yaponiya, Koreya, Amerika, Hindiston shu mamlakatlardan sayohatchilar keladi. Qishloq nomi ham aynan shu mo'jizaviy tosh nomi bilan atalgan. Hududning betakror manzarasi har qanday ziyoratchini maftun eta oladi. Shu bois yozning issiq kunlari boshlanishi bilanoq bu manzildan kelib ketuvchilar qadami uzilmaydi. Ziyorat qilib yuribmiz. Ziyoratlarimiz juda ham yaxshi o'tyapti. Bu yerda xalqi juda mehmondo'st. Hammasi bir-biridan yaxshi, mehr-oqibatli. Avval ishonmaydik bizlar. Mana shu o'zimiz belimiz bilan shunday ko'tarib qimirlaganini guvohi bo'lganmiz. Tabiat mo'jizasi bu. Tebranuvchi tosh o'zini muvozanatini saqlaydi. Ma'lumotlarga ko'ra, Sangijumon 280 million yil avval yer qa'ridan ko'tarilgan suyuq va qaynoq magmatik jinslardan paydo bo'lgan. Dengiz sathidan 900 metr balandlikda joylashgan bu tebranuvchi toshning yaqinida esa ikkinchi sirli xarsang, ya'ni teshik tosh bor. U o'tmishda Sangijumon bilan tutashib ulkan qoyani tashkil etgan. Bu qadimda dengiz bo'lgan, vulqondan qolgan toshlarimiz. Mana bu qimirlaydigan toshimizda past tomonidan qarasa, odamni bosh suyadek ko'rinadi. Shakl bor bizning toshlarimizda barida. Keyin mana bu yerda izlarimiz bor. Ota-bobolarimizda, momalarimizda rivoyat qilishlaricha payg'ambarlar o'tgan deb bu yerda izlar bor. Mana oldi tarafida bor, tepada Spasa degan joy bor. Ta'kidlangani kabi hududda bundan tashqari antiqa shakldagi kobra, lolagul va zamburug'simon 2 metrli toshlar ham mavjud. Xullas, har bir xarsangning o'z tarixi bor. Uni eshitganingiz sari har bir hikoya va faktlar, tosh bitiklar tasavvuringizni insoniyatning oldingi davrlariga boshlab ketadi. Shu qatorda Sangijumonda 100 dan ortiq kamyob, o'ziga xos tabiiy yodgorliklar ham turizm obyekti sifatida ro'yxatga olingan. Shiringul Asoyeva, Sevyor